O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 20-yanvardagi ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 10-son qarori ijrosini ta'minlash maqsadida joylarda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ma'naviy axloqiy saviyasini oshirib borish, ularning xizmat faoliyatini yaxshilash maqsadida rag'batlantirish, vatan oldidagi sharafli burchini ado etishdagi xizmatlari uchun munosib taqdirlash, xodimlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, o'z kasbini sidqidildan bajarib kelayotgan xodimlarni aniqlash maqsadida turli tanlovlar tashkil etilyapti. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 24-avgust kuniga ichki ishlar organlarida eng yaxshi xodimlarni aniqlash bo'yicha respublika tanlovini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 19-iyul kuniga ko'rsatmasiga muvofiq Andijon viloyatida eng yaxshi profilaktika inspektori nominatsiyasi bo'yicha ko'rik tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. Unda profilaktika inspektorlari turnikka tortilish, 100 metrga yugurish, 1000 metrga yugurish, qo'l jangi, quroldan o'q otish, qurol qismlarini sotish va yig'ish, shuningdek intellektual koeffitsient va individual psixologik xususiyatlari darajasi bo'yicha test topshirdilar. Yakuniy natijalarga ko'ra, Asaka tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi profilaktika inspektori katta leytenant Xolmatjon Akbarov birinchi o'rinda. Paxtaobod tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi profilaktika inspektori katta leytenant Abdulvosit Habibullayev ikkinchi o'rinda. Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi profilaktika inspektori katta leytenant Doniyorbek Mirzayev uchinchi o'rinni egalladi. G'oliblarga huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan pul mukofotlari topshirildi. Ushbu o'tkazilgan tadbir juda ham ko'tarinki ruhda va do'stona bo'lib o'tdi. Ushbu ko'rikdan loda faxrli birinchi o'rinni egalladim va kelgusida respublika bosqichiga yo'l oldim. Ushbu respublika bosqichida ham faxrli o'rinlarni egallab kelishga harakat qilaman va xalqchil ichki ishlar organlari xodimi bo'lishga va'da beraman. Shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.